Tashlab ketilgan kasalxona, qabriston yoki vayron bo'lgan maktab. Agar biz g'ayritabiiy yo'l bilan uchrashdan zavqlanishni istasak, birinchi navbatda xayolimizga keladi. Lekin bu uchrashuvlar sizning uyingizda bo'lganida nima qilardingiz? Aynan siz ekranda ko'rgan odam bilan shunday bo'lgan. Bu va boshqa qo'rqinchli hodisalarni bu videoda albatta birgalikda ko'ramiz. Shunday qilib tayyor bo'ling. Fantastik 24 kanalida dahshatga soluvchi video to'plandi. Omborxona ruhi. Bizni to'plamimizni video kuzatuv kameralari yarim tunda tasvirga olgan eng g'alati vaziyat boshlaydi. Tunda kameraning obyektivi cho'l yerga qaratilgan edi. O'sha paytda it bor edi. U notanish odamlarni haydab ketayotgandan mahalliy aholi uni yaxshi ko'rishardi. Shuning uchun katta qayg'u va qo'rquv bilan ular hayvonga nima bo'lganini yozuvda ko'rishdi. Ehtimol it hozirgina ketgan yoki kimdir uni boshqa tomondan olib ketgandir. Bu chang zarralarga qarang. Ular silliq siljishda davom etadilar. Agar itni yozuvdan olib ketish vaqtini kesib tashlasangiz, bu albatta mumkin emas. Qo'shimcha o'rganish uchun juda qiziqarli video. Ba'zi dinlar uyda o'lgan odam hech qachon uni butunlay tark etmaydi degan ishonchga ega. Ular aytishicha, ba'zida marhumning energiyasi uy ichida seziladi. Agar siz g'ayritabiiy narsalarga shubha bilan qarasangiz, ehtimol bu siz uchun boshqa afsona. Ammo men hozir sizga aytadigan uyda nima bo'lgani ishonchingizni buzishi mumkin. Bolalarning kenjasi vafot etdi. U atiga 4 yoshda edi. Bolaning bitta qiziq fazilati bor edi. Bola uni doim quchog'iga olib, yerda yotib quchoqlab dumini tortgan edi. Bir kuni befarq bo'lmagan ona mushukning xuddi nimadandir qochib ketganday o'zini juda g'alati tutayotganini bilib qoldi. Har bir kishi uy hayvonining o'zini qanday tutishini biladi va bunday xatti-harakatlar odatiy hol emas edi. Bu hayvon egasini yozishni boshlashga undadi. Achinish his-tuyg'ular yuki ostida ona uning fikricha to'g'ri bo'lgan yagona fikr bilan uni ilhomlantirgani darhol aniq bo'ladi. Bu uning o'g'li. U mushuk bilan shunday o'ynagan yagona odam edi. Biroq tushkunlikka tushadigan narsa bor. Mushuk kimdir bilan o'ynayotganga o'xshaydi. Xuddi bola bilan bo'lgani kabi. Ilgari u videoda bo'lgani kabi o'zini oyoq ostiga tashlashni juda yoqtirardi. Biroq bola uni videoda oxiridagi mushukni o'yindan tom ma'noda qochishga majbur qilgan, keskin silkinish kabi urmagan. Shokdagi baxtsiz ona uning uyida bu kabi hech narsa oldin sodir bo'lmagan va uning mushugi hech qachon o'zini bunday tutmagan. Men uning holati haqida hali javob bermadim. Shuning uchun videoning o'zida men sizga bu ish bo'yicha bitta aniq nazariya haqida aytib beraman. Bizning dunyomizda jinlarning qanday paydo bo'lishi haqida gapiradigan turli kitoblar mavjud. O'limdan keyin katta qayg'uni parazit qilishning usullaridan biri shundaki, bu salbiy kuchlarni qayg'u o'ziga tortadi va ular hatto o'zlarini namoyon bo'lishini to'ldirish uchun, e'tiborga tushish uchun marhumning xatti-harakatlarini qisman qabul qilishadi. Do'stlar, nima uchun bu namoyon hayvonga hujum qilganini tushuntiradi. Bu bolaning ruhi emas. Bu go'yoki yovuz maxluq tomonidan yaratilgan o'ziga xos qora klon versiyasi. Kitoblarga ko'ra, uning yagona maqsadi qandaydir tarzda u qo'zg'atishi mumkin bo'lgan og'riq va qo'rquvni va boshqa kuchli his-tuyg'ularni o'zlashtirishdir. Tushida yoki ko'zning burchagidan yoki uning oldida bolasi paydo bo'ladi. E'tiborsiz qoldirilsa, yovuz jonzot darhol uydan chiqib ketadi deb taxmin qilinadi. Lekin tashvishlanishga hojat yo'q. Bu afsonadan boshqa narsa emas. Shunday emas do'stlar.
Biz keyingi ko'rsatadigan yozuvni hammasi 2007-yilda bu uyning egasi Jon har kuni ertalab oshxona eshigi ochilganini ko'rganida boshlangan. Shuning uchun erkak kamera qo'yishga qaror qildi va kechasi nima bo'layotganini yozishni boshladi. Jon barcha materiallardan ushbu ajoyib yozuvlarni tanlab oldi. Qarang, agar eshikning ochilishi sizga g'alati tuyulsa, ichkarida kimdir o'tirganga o'xshash haqiqatda bundan ham qiziqroq. Biroz vaqt o'tgach, videoda xuddi shu holat takrorlanavergach, qarindoshi bilan birga omborxona oldiga joylashtirdilar. Natija nima bo'ldi? Shubhasiz, bu ish har doim eng ko'p muhokama qilingan. Shuning uchun bu haqida hujjatli film suratga olingan. Bu yerda bu video va u tasvirga olgan boshqa videolar haqidagi hamma narsa batafsil aytilgan va bu hayratlanarli video diyorlar bu toptan chetda qola olmagan. Thank you.
Kechasi bir guruh yoshlar o'rmonli joyda tuproqli yo'l bo'ylab ketayotgan edi. Bolalar yarim qorong'uda daraxtlar orasidan sakrab o'tayotgan g'alati jonzotni ko'rishdi. Bolalar maymun deb o'yladi, lekin uning hajmi juda katta edi. Hayratlanarli jonzotdan ta'sirotlanib, ular tosh otishni boshladilar. Shunchaki u yerga tushdi. Toshlardan biri jonzotga tegdi. Shuning uchun u o'zini va bolalardan bir necha metr naridagi daraxtga tashladi va keyin butunlay yerga tushdi. Ular ehtiyotkorlik bilan unga yaqinlashdi va hayvon emasligini dahshat bilan payqashdi. Tezlik bilan mobil telefonlarni olib, ular bu videoni yozib olishdi. Fantastik 24. Sizga bundanda ajoyib video to'plamlarini albatta e'tiboringizga havola etishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shu bois kanalga obuna bo'ling va video to'plamlarimizga like bosib, keyingi video lavhalarini o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang.